Assalomu alaykum Amir. Assalomu alaykum Saidazm, yaxshimisiz? Imtihon jarayoni haqida biroz o'z fikringizni aytib ketsangiz. Imtihon jarayoni hammasi zo'r o'tdi. Staff o'zini shunday qildi. Biz imtihon jarayonida ikkita fandan Ya'ni imtihon matematika, topshirdik. ingliz tili. Matematika va ingliz tili. Qiyinlik darajasi haqida nima deb aytib Juda ham ketsangiz? qiyin. Masalan, biram xalqaro universitetlik bilinib turibdi-da. Ajralib masalan, maktablarda unaqa egzamin bo'lmaydi, masalan, Qiyin bunaqa narsa. qiyin-da. Maktabda o'tdingmi o'tmadingmi bo'ldi. O'qituvchisi bor problema kerak emas. O'qituvchi qiyin bo'ldi, biram. Lekin kirishga arzigulikdi. Anavilarga nima deb ayta olasiz? IELTS bilan o'qishga kirgandagi. Imtihon payti IELTS bilan kirsamchi degandek maslahat berasizmi IELTS bilan kirish? Yo'q. Unga ham Ma topshirsa maslahat qiziqmadi. bermayman, chunki kontraktga tushasizlar. Agar grant yutmoqchi bo'lsanglar, Hali bu masala IELTS topshirmasdan rostdan imtihonni o'tishga kerak. ingliz tili bilan matematika topshirasizlar. Qancha yaxshi ball olsanglar, o'zingizga verimli bo'lib 30 foiz, 30 foiz, 60 foiz, 90 foiz. Anaqa scholarship yutib mumkin. Aha, universitetga birinchi kirganingizdagi taassurot qanaqa bo'ldi? O'qishlarimiz boshlandi, induction viklar. Induction viklar bilan shunday bo'ldi. Zo'r bo'ldi. O'yin ham boshi deysiz deb sara qolsdarmiz. Yomon bo'ldi. Lekin masalan, birinchi kunda kelganimda induction bo'ldi bir hafta. Endi o'zingiz ham bo'ldingiz, ko'rdingiz. Prem tanishtirib chiqildi hamma narsa, qanaqa bo'ladi, qayerdan o'tiladi. Biz qaysi Bu o'qituvchi? bizga tushuntirib berishdi, ya'ni bu sala maktab emas degandek, xalqaro universitet bu o'qish kerak degandek. Endi to'g'ri hamma joyda o'qish kerak, lekin baribir xalqaro universitetlar bilan turish kerak-da. O'shanga ham shu aniq qilishdi. O'qiyotgan yarasha yaxshi matematika deyishadi. Keyin masalan, Jopper deb bo'ldi, yutib olgan narsalarimiz, partiyada nima deb bo'ldi? Keyin mana shu bir oy ichida bizda darsliklar hammasi ingliz tilida faqat o'tilar ekan. Ya'ni Britaniya standart. Britaniya standartlarida o'tiladi va biza bu yerda kelganimizda yangi odamlar bilan tanishdik. Masalan, studentlar bilan da atmosferalar boshqacha bo'ldi. Maktabdagidek emas. Maktabda qani formada kelmadingmi? Oyog'ingda paypoq yo'q. Bu Forma yerda dress yo'qmi? code bemalol-da. Ma'lum dress code berilmagan o'quvchilar uchun. O'shansi bizga hamma studentlar yoqib tushdi. Ammo xolagan kimniki kiyotdi o'qishga. Hech kim haydamayapti formadan hisobidan. Kelgan ingliz tilidagi studentlar, o'qituvchilaringiz ingliz tilida dars o'tishi sizga yoqyaptimi? Native speaker o'tyapti. Anglichani o'zlari o'tyapti bu shunaqa darajada. Atmosfera tortyapti o'quvchilarni aktivligi. Zo'r bo'lyapti-da, hamma narsa zo'r o'tyapti. Talabalar taklifi haqida nima deya olasiz? Talabalar taklifi biram hammasi masalan talaba o'zini taklif qila oladi. Masalan, yangi g'oyalar, ideyalar. yangi idealarni tak mana etolaydi-da, masalan, kel mana shunaqa g'oya. Safga yetsin, misol, yo, sani ideyam biz uchun qiziq emas, bir tinli qiziqi yo'q deyilmaydi. Unaq deyilmaydi. U naоборот inobatga olinib, hammasi ko'rib chiqiladi. O'sha narsani orqasidan sezgan bo'lsangiz, BFT-gagiga IF'dagi narsa qo'shib berildi, ya'ni bu kompyuter masalan Python BF bilan IF nimaligi bilgizlar kelsa, bu IT Foundation bilan bu Business Foundation aytyapmiz-da. Masalan, IT Foundation kurslari Business Foundation kurslariga qo'shib berildi-da, o'shani aytyapmiz. Biz kompyuterda o'tamiz, BF'da o'qib turgan holatimizda. Ikkiga nima desak bo'ladi? Student student masalan, student union. Har bir guruh liderlarini yig'ib olib, bitta student union qilib IGU konstitutsiyasi yig'ilyapti. Hozir progress. Bizlar ko'rib chiqaryapti, progressda. Raduni o'sha amalga qo'yamiz. Xudo xolasa. Ikkigin bo'ldi mana shu. Mana shu narsalar hozirgi biror yangiligimiz shu. Xudo xolasa, endi u yog'iga yanada yengilliklar bo'ladi, yanada o'sish bo'ladi. Yengilliklar bizda bo'ladi. Birinchi ko'rsatuv, ozgina bilasizlar ma'lumotlar. IGU. Rahmat, IGU. Rahmat hammaga.